Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlaymaz. Leksiyada size Hacı Rozi. Washington'da sözdeyimiz bugün Çislağa. 2021 yıl 12. ayın 14. günü hürmetli vatandaşım. Bugün bir man nurnu tanışıyamay, manda koyup baktım qanaqanday çıkıdı. Yani bir görüp bakay vatandaş. Bugünkü vaziyeti söz açsak, bugün belki de 14. günü de Amerika Qo'shma Shtatlarining Davlat ishlar kotibi Antony Blinken Indoneziyada ziyoratda xabarlarda shunday ko'rsatildi. Indoneziyada nutq so'zlaydi, ya'ni endi Tinch okean strategik siyosati Amerikaning nima? Bu siyosat nimadan darak berdi? Shu to'g'ri nutq so'zlaydi dedi vatandosh. Nutq yazmış şekilde bizga yetib kelmedi. Endi bu vaziyat endi Tinch okean siyosati desangiz, endi biz so'zlab kelayotgan va buningdagi so'zlaydigan mavzularga bog'liq strategik siyosat desangiz bu. Endi bugun sizlarga so'zlaydigan leksiyamizning mavzusi bunday. Shinzo Abe, Yaponiyaning sobiq vaziri Shinzo Abe yana Tayvanni qo'lladi. Alayda ahvolda o'zimizni qo'g'dash huquqimizni ishlatamiz deb ko'rsatdi. Mavzuli xabar 12 ayning 13 kuni Germaniya ovozida e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Yaponiyaning sobiq vaziri Shinzo Abe 3 qatimdek Tayvanni qo'llaydigan fikr bayon qilib, Tayvanning demokratiyasi tahdidga uchraydigan bo'lsa, bu Yaponiyaga intayin og'ir ig'vogarchilikdir deb ko'rsatdi. Yaponiyaning sobiq vaziri Shinzo Abe Amerika, Yaponiya, Tayvan 3 tarafdan hamkorlik sohalarini chuqurlashtirishni talab qildi. Ham Jungo tarafni ogohlantirib, harbiy harakat qo'llanaman dema. Sobiq vazir Shinzo Abening so'z iboralari Yaponiya matbuotlarining zo'r darajada diqqat qilishini keltirib chiqadi. Yaponiyaning sobiq vaziri Shinzo Abe haftaning 3 kuni, ya'ni 12 ayning 14 kuni Tayvanda o'tkazilgan bir maydon bexatarlik munbiriga ekran orqali qatnashib bundoq ko'rsatdi. Tayvan va Tayvanning demokratiyasi tahdidga uchraganda barliq kishilar uchun ig'vogarchilikdir. Yaponiya uchun aytganda texmi shundoq. Bu söz sobiq vazir Shinzo Abening 2 hafta ichida 2-chi qatim Tayvan bilim xazinasiga so'zlagan nutqidir. Amerika, Yaponiya, Tayvan bilim xazinalari o'rtaq boshqargan 2021 yillik Tayvan, Amerika, Yaponiya 3 taraf endi Tinch okean bexatarligi dialog munbiriga sobiq vazir Shinzo Abe Tayvan zaminida voqea yuz bersa, bu demak Yaponiya zaminida voqea yuz berganlikdir degan fikr bayonini yana bir qatim ta'kidlab, sobiq vazir Shinzo Abe ojiz bo'lsam xiris yetib keladi deb ko'rsatdi. Magabga diqqat vatandoshim, sen ojiz bo'lsang, ojizlik qilsang, ojizligingni ko'rsatsan, demak sana xiris yetib keladi. Xiris yetib keladi deb ko'rsatdi. Hamda Yaponiyaning davlat mudofaasini kuchaytirganligini va Amerika Yaponiya ittifoqiga mablag' solishni ko'paytirganligini ta'kidladi. Amerika Yaponiya armiyalari o'tmishdagi har qanday chog'dagiga solishtirganda teximizga ittifoqlashish kerakligini ta'kidladi. O'xshash bir maydon yig'inga qatnashgan mehmonlar Tayvanning prezidenti Tsai Ing-wen
hem de Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Mahkamasi, Demokratiya, Kishilik huquq hamda Emgak idorasi, muvaqqat tunji yordamchi davlat ishlar kotibi Scott Busby qatorliq arboblar edi. Sobiq vazir Shinzo Abe mundaq ko'rsatdi. Jungodek mundaq iqtisod zo'r gavdisi. Harbiy harakat qo'llangan hamon bu harakat o'ltirib olish yoki o'zini o'ltirib olish xarakterlik harakat bo'lib qoladi deb ko'rsatdi. Davomini anglaysiz, hurmatli vatandosh.